Hayot pastbalandliklardan iborat. Bugun sizga baland ovozda qarshilayotgan muxlis, ertaga qoqilganingizda birinchi bo'lib unutadi. Bugungi qahramonimiz o'zbek futbolining kelajagi deya e'tirof etilgandi. Afsuski, taqdirning hazili, ayrim voqealar uni umuman boshqa tomonga yo'naltirdi. Siz turganingizdek, bugungi mehmonimiz Javohir Sohibov. Sen sami o baba yandı, lübüyüm çekildi bir ateşerdi. Sebebi yaş formada bulmasan insan terme cemayı da doyum çakırı oluyansız. Doğru, lübüyüm çekildi bu yemem. Lübüyüm çekildi kanı kaman oldu. Futbol istifatı da lübüyüm çekildi bu yemem. Sami o baba yandı da akıllı oldu. Kimden fayda kursa, kimden o şey futbol istifatı o şey erisi o şey aşk görüyor. Kora köz için aşk görmüyordu. Ben hazır bir misalim. Mesela oğlan bu kadar işle yaptı, ben boşa kemen dedim. Eğer ben lübüyüm çekildi bu yemem, o ben hazır çakırı oluyordu. Bunlardı yani. Şu taraflama, uşnak umni adam ki, işte sizden manfaat kuradım, işte siz futbol istifatı da o sahsız mı? Şuan yakarım, omla kaladı, şuan yakarım, atlaşın yakaladı. Şimdi bu payette, ben formada bulmayan payetim, bulmayan da boyluyum. Çünkü pasta yani formada boyuyum. Uzun diye hoşum diyeyim, terme cama sardar boyuyum. Uzun da daş kottalar diyeyim, Jali Piski diyeyim, bağırıp. Yaşı oyunlar kursatıyım, yok diyeyim, ikinci sardar boyuyum, uzun da kottalar için diyeyim. Şu sergi ifler payete de. Ona kapaydım bu mu yani o tim bolu upayt ham treneri kere bu yani mı? Daş bunyotkar her yıl şey ki maç her yıl çakarardım yani kemen dersi o şey için ama ne kadar yandır lakin ona hazır futbol başacağım olardamız kim bilir dur eğer siz yoktursa o çakaradacağım olsun ki libim çünkü bu siz tek şuna kadar bileme lakin yoktur yani futbol sıfatı da yoktur yani futboldan taşkarı mesela kim yadır bir xeyli pul verib turadi, mən bunu işlətdim, mən bu uydagi unaqa məmnun oxşunaqigan, unaqa narsalar bo'lmagan. Shu o'zi tarbiyalagani uchun, masalan, ishonchini oqlaganim uchun yoshlardan sirasi kishiligida debyut qilmasdan turib, Chempionlar Ligasida o'ynab, ishonchini oqlaganim uchun shunaqa yaxshi ko'rgan deb o'ylayman. Futbolda korrupsiya bor. Korrupsiya futbolda bor, yo'q deya olmayman. Bor. Katta futbolda ham endi bunaqa kaxboya aytganimda qanday ko'p emas. Asosan yoshlar futbolida bizda bor. Chunki biz paytimizda kamroq edi deyman, hozir ko'payib ketibdi. Chunki paxta ko'ram, daje yotoqxonasi yo'q ekan eshitishim bo'yicha, shu bolalar pul berib trenovka qilib, sportimiz boshqacha edi, o'zimizga yotoqxonalar qilib berardi. Naqalar zo'r edi, sharoitlar yaxshi edi. Hozir kunda shu Odil juniorlar bo'lsa kerak, yaxshi tek oldingida e'tibor yo'q, mashalda zo'rida e'tibor, nasafda zo'rida, вообще bunyodkor silishkin zo'rida, paxtakor konkurensiya bor edi. Aslida katta komandalar qanaqa epikrovka kiysa, biz ham shunaqa epikrovka kiyardik. Bir xil edi. Hozir dashi do'pil ham ko'p komandada kiymaydi aslida qanaqa. Shunaqa. Turli yoshdagi terma jamoalarimizda faoliyat olib borgansiz. Milliy terma jamoada to'p surgan futbolchilardan chetga chiqib qolishi qanchalar alamli. O'ziga yarasha alamli joyi bor, lekin bu o'zimni xohishim bilan yoki o'zimni futbol tomonlama o'zimda emas deb o'ylayman. Va shu jarohatlar sabab 4 yil futboldan chetda qoldim. Taqdirda shunaqa yozilgan ekan, xudo xolasa hali ham kech emas. Nasib qilsa o'zimni ustimda ishlab, mana bu yildan o'sha Superligaga qaytib o'yinlarni boshlab oldim. Jarohatlarim o'sha eski jarohatlarim nezota qolmasa, xudo xolasa hali bemalol 5-6 yilda, 10 yilda o'yna olishim mumkin yaxshi o'rganda. Bunaqangi alamli joyi, endi bu xudodan hammasi, bunaqangi qattiq alam qilgan joyi ham yo'q. Futbolda adolat bormi? Hammaga har xil. Kimgadir adolatli, kimgadir adolatsiz. Asosan bizda futbolgacha, shu professional futbolgacha adolatsizlik bo'ladi. Shu professional futbolda adolatsizlik bo'lmaydi deb hisoblayman. O'zimni meniyni ham o'zimni anaqa bo'yicha boshqalarga qanaqa bilmadim. Lishni menda pastani adolat bo'lgan. Ko'pincha shu yosh bolalarda o'zimda ham shu o'ynab yurgan paytimda ko'p guvohi bo'lganman.
Slishkim zo'r futbolchi bo'lsa, slishkim anaqa bo'lsa, yoshligida ko'rinib tursa, 3-4 tasidan anaqa qilish hammasida, lekin agar sal o'rtacharoq bo'lsa, men bu pul so'ragan holatlarni ham ko'rganman. Shuning uchun futbolgacha dedim. 5 qo'l barobar emas, lekin yaxshi murabbiylar ham bor. O'shaning uchun shunaqa deb o'ylayman. Katta futbolda uje siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, uje yo'da hamma oila boqish uchun, pul topish uchun harakat qiladi. Uje muxlislar ko'radi, televideniye. Uje siz yaxshi o'yinchi bo'lmasangiz o'ynamaysiz. Yaxshi urgindagi kamandalarda demoqchiman. Shu O'zbekistonda ham bor-ku 5-6 yaxshi urgindagi kamandalar, shularda siz tanish bilish qilib o'ynamaysiz deb o'ylayman. Siz juda ham og'ir jarohat oldingiz. O'sha vaqtda Paxtakorni davolash uchun pul to'lashdan voz kechgani rostmi? Paxtakor o'sha paytdagi jarohatimda rahbariyat o'zgarish bo'lgan. Birinchi rahbariyat o'sha Samvel bobaning boshchiligidagi rahbariyat Germaniyaga davolatishga jo'natishgan. Operatsiyani boshdan o'tkazganman. Yo'da faqat operatsiya 50% va operatsiyadan keyin siz borib reabilitatsiya o'tishingiz kerak. Bo'lmasam foydasi yo'q yo'da operatsiya qildirishingizni. Keldim, qaytib kelganda rahbariyat almashdi, umuman tanimagan odamlarim keldi, klubga only hamma almashib ketdi. O'shanda men bordim 2-3 marta klubga, o'sha Umid Ahmadjonov sport direktori bo'lishlardi o'sha paytda. Yonlariga kirmoqchi bo'ldim, endi u paytda men o'zimga yarasha hurmatim bor edi jamoada, asosiy tarkib futbolchisi edim, terma jamoada o'ynardim, lekin nimagadir qabul qilmadim, balkim ishi bo'lganmi, o'shanda ham yoshlik qilib o'zim 2-3 kundan keyin bormaganman, qaytib so'rashga ham anaqa qilganim, ketib borganman, yil oxirida chunki kontraktim tugardi. Shu u paytlar tramada bo'lsam ham 5-6 ta variantlarim bor edi, chet eldan ham O'zbekistonda xohlagan komandamdan variantim bo'lgan, shu uchun ketib borganman. Keyin sentyabrlarda Paxtakor yana chaqirgan, shu Jafar Rismetov. Ko'rishganmiz. Shu Laslo Yambor bor, ularda hozir fizioterapevt, o'sha tayyorga, jismoniy tayyorgarlik bo'yicha o'shanga topshirgan, u bilan ishlaganmiz, e'tibor qaratgan. Daje o'sha Germaniya yana boshqatdan jo'natamiz deyishgan. O'zi menda xohish qolmagan, o'sha o'zimni yaxshiman deb o'ylaganman. Shu shunaqangi bo'lgan, lekin oxirida baribir yordam qilamiz deyishgan. O'zimni kontrakt qilish xohlamaganman. Shu davriy Lazio bilan ham gaplashganman, o'sha sezon tugagandan keyin chaqirgan. Xohlayman degan komandada qolishingda degan. To'g'risi ozgina yoshli qilganman shu joyida 2-3 insonlarga ishonib oldimda o'sha paytda ham yaxshigina variantlarim bo'lgani uchun shunaqangi bilmayman, o'zim haligacha tushunmayman, chunki shu tavriy vaziyatni o'zi xonasiga chaqirib shunda aytgan, shu xohlayman sani bu yoqda bemalol formaga kirasan, o'ynaysan, bizga yordam berishingni xohlayman degan yaxshi uslubiy aytgan o'sha Jafar Rismetov ham. Kerak bo'lsa bir oy davomida telefon qilib har kuni o'sha dekabr oyida uyda bo'lganimizda nima qilasan, xohlasanmi, so'rayapti. Daje o'sha Gruziyadan o'zi kelgan futbolistlar bilan gaplashgan, 2-3 ta futbolistlar bilan shunaqa bo'lgan. Paxtakor tomonlama adolatsizlik boshida shunaqa tushunmovchilik bo'lgan, keyin o'zim uje xohlamaganman, chunki vaqt yo'qotib qo'ygandim bir yilcha. Keyin Paxtakordan ketganimdan keyin shu oyog'im yaxshi bo'lmadi, men o'ylagan narsa bo'lmaga yaxshi bo'lganda men to'g'ri qarorni bilardim, chunki chetga ketmoqchi edim, yaxshi bo'lmadi, shu qolib ketdim. Hozirgi paytda to'g'risi men bunaqa shunaqa odatim bor, men bir marta adlashsam muomala qilmayman, qaytib muomala qilmayman. Men qatnashayman yo'q hozir hech qaysi o'sha paytda qilgan anaqalar uchun, va'dalar uchun, o'shacha va'dalar bo'lgan menga. Endi to'g'risi shunaqa hozir, endi xudoga shukur bu yildan mana boshladim, nasib qilsa уже o'zimni yaxshi his qilyapman. Hozirgi kunda ham agar ishonch bildirsa O'zbekistonni xohlagan komandasi o'ynab keta olaman, o'zimga bo'lgan ishonchim shunaqa kuchli. Faqat уже shans bo'lishi kerak, shuning uchun yilda oxirigacha Xudo xohlasa o'zimni ko'rsataman, hali ham kech emas. Orada futbolni yoshlar ham qo'ydingiz, o'sha vaqtda qanday hislar o'tdi? To'g'ri 4 yil davomida futbol o'ynamadim, lekin lichenie olib pastayan o'sha zallarda ishlab yurdim o'zim, shu Toshkentda anaqa qilib. Hislar endi sog'inasiz futbolni, o'zingiz xohlaysiz, o'ynagingiz keladi, kuchingiz yetishini bilasiz, lekin organizmingiz, oyog'ingiz yo'l qo'ymaydi bunga. O'shani hisobiga o'ynamadim. Lekin shu sog'inch futbolni sog'inish juda kuchli bo'lgan. Agar o'rnimda boshqa futbolist bo'lganda tashlab yuborgan bo'lardi, chunki 2 marta og'ir jarohat, buni tramamni juda ko'pchilik biladi, buni sohadagilar anaqa qiyinligini birinchisida darajaga qiynalishadi.
İşte her gün ağırlık, ağırlık, ağırlık. Trenovkaya çıkarsız, yaxşı oynayıp durduğunca zor kalır. Şuna kadar, şimdi Kudayga şükür, ahri bir yarım yılda nasıl zor doğrusu. Fulmağım yaxşı, nasılsa yaxşı bulup gitmedi. Hakem yaxşı pul topardı, oşa paytdı, yordam kılardı. Lekin futbol oynamayan paytım diye, oşa tur yıl devamı diye. Kontraktlarım boyunca cemalardı, mesela. Kontraktlarım, borardım, oynamazdım, kaçıp gelirdim. Onlara ümit kılıp, koyuşu uğrardı, bari, oynayıp getirdi, oynayıp getirdi de. Boramayın, kontraktlarım, bir hafta bir ay uğramayın, o zaman çünme gelmem. Ana kabildeki aylığım, şu kampüseyim, yetediğim pulum boyunca. Taksis kılış, ona kadar sana bulmayın. Yaşı, Kudayga şükür, ona kadar mama bulmayın, o tarafta mı? Yanımda bir iki de yaşı, akalarım boyun, işte, hakiki yani. Allah için birbirimizden dosya köpkemiz hale geçir. Birbirimizden ne kadar görmeyemiz. Bu şey ne kadar kelle yol uzatıp koymayan. Hale geçir ula ula mamlamız zor. Yaşı da daha şükür. Siz bu aile farzandı futbolda tanış bir şarkıyla yürüyordu deyişler. Bu hakikat mı? Bu aile farzandı. Dedem şu gün gece Dacı Samir Baba'ya benimle görüşmeyen. Bir ahmette. Bir ahmette görüşmeyen. Şu mektep davrdayım, oyunlarımızı gelip görmeyen. Korgan buluşum bir iki düştü oyun. Yani kentraki bu içe çakırışardı. Bu ayetten otonalardı ki koyup yetişerdi. Tek orta çaylan farzandı ben de kembe alam basmen, boyam basmen. Uzunuzgi yaşı, Kudayga şükür. Tanış buluş orkali değişerdi. Bu hakikat mı? Tanış buluş orkali yürgenim de ben hazır Surkhan demez. Belki boşu cemalarda uygun bulardım. Doğrusu, eğer tanış buluş araştırganımda ben boşu cemalarda uygun bulardım. Kudayga şükür, tanış buluş ona kalkmayayım ben. Şu payet geçe. Ona hangi tanış buluşçiliği yok ki müyadır. Paxta koyuş, iltimas kılış, ona kadar seler yok. Belki şu kemçiliğim olsa gerek ki müyadır. Pas gitti, paxta koyup, ona kalkış yaman görürüm ben. Doğrusu. Şu an için, şu paxta gördüğüm, 2-3 mertte bağırıp, şu trama payetim diyeyim ki doğru yaman. Bu mesela bağırıp, bir talab borib, ana yo'q deyishmas hech qachon. Shu 2-3 marta borganman, shu o'zimga ishonganim uchun ketib borganman. Bosh aka menga o'taman, plusi sog'lik tarafidan muammo bo'lib, shunaqa bo'ldi. Bu haqiqat emas deb o'ylayman. Tanish bilishim bo'lsa, masalan, Luboy odam intervyuni ko'radi, chiqib shu shunaqa qilgan, shu tanish orqali anaqa qilsa, Luboy odamga javob bera olmayman, tanish bilish bo'lmaganman. 4 yillik tanaffusdan keyin qaytish Turon orqali bo'ldi. Turon telefon qildi xo'jayinlari. Shu bizga kelgan deyishdi. Shu Turon o'zimda viloyatimda, o'zimda tumanimda komandasi uyimdan 15 minutlik yo'l. Xursand bo'ldim. Shunaqa komanda paydo bo'layotganida va lokomotivdan to'g'ri Turonga bordim. Ko'pchilik noto'g'ri tushundi, lekin ular maqsadini o'shandayoq tushuntirgandi. Shu biz prosta tagamiz, vishligiga chiqmoqchimiz, liga chempionligiga bormoqchimiz. Bugun anaqasini tushuntirdi. Bir kunlik yoki anaqa jamoa emas, xususiy klub. O'sha antra olishdi bordim. O'sha orqali borib, o'tgan yil Pro Ligada chiqdik, ishligiga yaxshi bo'ldi. Mana bu yil ham Super Ligada, Xudo xolasa, shu jamoa qolishini xohlayman Super Ligada. Chunki tumanda, viloyat, o'sha O'zbekiston tumanida, Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanida to'g'risi futboldan boshqa bir konsert beradigan zal, kinoteatr, bunaqa narsalar yo'q. Faqat futbol orqali odamlar dam oladi. Shuning uchun shu odamlarga rahmat. Dalishni Xudo xolasa qolsa juda xursand bo'lardim. Chunki odamlar shuni orqasidan, mana o'zim o'sha yerligim bo'lganim uchun bilaman, dam olishyapti. Odamlar maza qilib dam olishyapti. Shunaqa. Tongga o'tishimi yozgi perifda Surxon telefon qildi. Turon rahbariyati bilan gaplashdim. Murabbiy o'zgardi bizda. Oxirgi 2 ta tur qolganda o'zgardi. Shkirin keldi. Shkirin kelib shu bitti oyunda, maşallah oyunda, hücumda koydu. Hakiki hücumçı da oynadım, umurumda oynamayacağım. Hakiki hücumçı rolü de bir, ikinci tayım sırası koydu, bir tayım oynadım. Ondan ki, Brody normalde dedi, ona kadar yaman yapan bulma geldi ki, Metallurg'la oynadık, Metallurg'la umurumda koymadı. Ki, uyudum, yürgen payetimde telefon kılıçtı, ki ofis gelişti, bağırdım, gaplaştım, işte trenerde planı da yok, sen de işte. Mayla hop dedim, bir Surxonda anaqa bo'ldi, keldim yoqqa. To'g'risi Turonda unaqa katta pul ham olmasdim. Har zamonga pulga o'ynardim. Chunki o'zim tumanimda komandasi ulardan ma'muncha qilib berasan, ma'munchaga boraman, ma'munchaga o'ynayman demaganman. Shu Daji Pro Ligada ham telefon qilishgan, tortishib o'tirmaganman, bo'ldi boraman deganman, borib yordam berganman o'shaning uchun.
Surxonga keldim, va katta farq yo'q ekan jamoaning o'rtasida o'ylayman, chunki bittasi 12-chi o'rinda ketsa, ikkinchisi 13-chi o'rinda ketyapti. Menga hozir o'ynashim kerak, to'g'risi. Qiziq emas u. Qatta o'ynash, nima qilish, xudo xolasa buyur, zo'r o'ynab, nasib qilsa, har bir to'yda trenerlar ishonchini oqlab, keyingi yildan ko'ramiz, xudo xolasa. Pro ligada o'ynab yurganingizda Super ligaga chiqib, Paxtakor qarshi o'ynamoqchiligingizni aytganingiz, bu yil gol urib qanday nishonlaganingizni barcha ko'rdi. To'g'ri, shunaqa odamni niyatiga ham bog'lagan. Pro ligada o'ynab yurgan paytimda shu intervyularimda aytgandim. Kishi Super ligaga chiqib, Paxtakor qarshi o'ynash hech qachon bo'lmagan hayotimda. Shunda biz o'ynab yurgan paytimizda, shu Masharif, Laskandarovlar bilan o'ynab yurgan paytimizda biz bizga qarshi o'ynash qanaqa bo'larkan, bo'lay, qiziq edi. Masalan, biz Paxtakorda o'ynaganimizda yutqizishdi yoki o'yinlardan oldin hayajonlanish O'zbekiston chempionatida bo'lmas, biz yutamiz derdik. İşte eng zo'rimiz, shunaqangi bizning ichimizda qandaydir anaqa bo'lardi. Endi Pro ligada borganimda, masalan, undan oldin ham 2-3 ta komandalarda yurdim, futbol o'ynamadim, lekin yurardim birda. Ko'p viloyat komandalarini asosan shu Paxtakorga, Bunyodkor, Lokomotivlarga qarshi o'yinda qo'rquv hissi bo'ladi qandaydir. O'yinni oldin yutqizib qo'yadi. O'yinni oldin biz qandaydir o'yinga 100% yutamiz, urib tashlaymiz, nima bo'pti deyishyo'q. Shuning uchun ham shu ko'proq Paxtakorga o'ynashni xohlardim. Chiqdik, o'ynadik, xudoga shukr o'xshadi hammasi. Necha o'ynadik, yomon rezultat qilmadik, varatarimiz ham yaxshi turdi. Endi Paxtakor boshqa darajadagi komanda, lekin O'zbekistonda любой komandani o'ynasa bo'ladi deb hisoblayman o'zim. Agar futbolistlar o'zini anaqasiga kirgiza olsa, shu o'ynasa bo'ladi deb hammasi yaxshi o'ziga ishonch bilan chiqsa, любой bilan O'zbekistonda o'ynasa bo'ladi. To'g'risi, unaqangi Paxtakor bo'lgani bilan jamoaviy o'yin bor, lekin individual unaqangi bizdan 2 bosh 3 bosh ustun emas. Bemalol o'ynasa bo'ladi. Navbarot o'sha viloyatda o'sha pastki o'rindagi komandalarda o'ynash qiynagan o'zim uchun. Bildim, chunki Paxtakorda o'ynasangiz sizga to'pchisi 3 ta 4 ta 5 ta variantingiz bo'ladi. Bemalol pas o'ynab chiqib ketib, masalan, hamma o'zining funksiyasini o'zining aniq maydondagi ishini bajaradi. Masalan, Cheran o'zining ishini qiladi, pas beradi, Hamrabekov hadbor qiladi, Sobirxo'jay boshlaydi hujumlarni. Viloyatlarda masalan, asosan individual o'yinchilar ko'rinar ekan. Chunki Javohir Sidiqovlar o'ziga oladi. Paxtakorda Qo'qonda sirasi ular yulduz darajasiga yetdi, masalan. Nafangali adbur qilib, qora mehnat qiladiganlar ko'rinmasagan viloyatda. Viloyat asosan shu muxlislar ko'taragan va viloyatga qadarda poytaxt jamoalarida shu hamma tomonlama oson deb o'ylayman. Paxtakorda shu darajada xafa bo'lganmisiz? Yo'q, Paxtakorga tegishli bo'lmagan. Paxtakorga tegishli bo'lmagan, o'zini nishonlaganim va o'zimga yomon bo'ldimi deb o'ylayman. To'g'risi. Chunki to'ronda ham birikta insonlardan xafa bo'lib qolganman. Bu insonlar amaliga nima masalan hissiyotda, chunki boshida 2-3 ta tur o'ynadimda, keyin o'ynamay qo'ydim. Bilmasam, menga bog'liq bo'lmagan narsalarda ham o'ynamay qo'ydim. 6 oy davomida men iltimos qildim hammaga, shu meni qo'yinglar, Apornega o'zimning joyimda, shu men Paxtakorda shu familiyam chiqqan paytida ham, Sohibov bo'lgan paytimda ham men buzuvchi bo'lganman, qorash qilganman maydonda. Hujumlarni buzib, asosan himoyachilardan olib boshlab berganman. Bo'lmagandir, ular meni hujumdan qo'yishdi, chap krepolda ishlab qo'yishdi, hujumchi ortada qo'yishdi. Endi hammaning o'zining xususiyati, zo'r xususiyatlari bo'ladi. Masalan, men o'ylamayman, hozir Odil Ahmedov terma jamoada anaqada chiqdi. Sentralizatsiya rolida o'ynadi. Даже Odil Ahmedov ham shu o'zini urinini yo'da ko'rsatib bera olmadi. To'g'risi, masalan, 2 ta gol uni ham anaqasi bo'ldi. O'zini даже Odil aka ham o'zini urin qila olmadi, chunki o'zini joyida o'ynamadi. Agar o'zini joyida o'ynaganda Odilga Osiyoda kerak bo'lsa nomer edi, endi zo'r futbolist. Demoqchi bo'lganim, hammani o'zining joyiga qo'yish kerak. Shu o'shaning uchun hali gol urib Paxtakorga tegishli emas u. Shundaman, tushundimmi? To'xtalsa yaxshi bo'ladi, shunaqa ko'rsatish bo'ldi. Biz shu shunaqa anaqalar o'zimga minus qilib aytdim-ku, boya kimgadir anaqa qilishni yomon ko'raman. Shunaqa futbolda kimga nimani isbotlamoqchisiz? Futbolda birinchi o'rinda menga shu
ishonmaganlarga shu ko'rsatib qo'ymoqchiman. Shu hali ham borman, xudo xolasa hali hech narsa tugaganda yo'q. Chunki shu asosan ishonmaganlarga, lekin o'zimga ham, shu o'zim ham qaytishim kerak, o'ynashim kerak. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi hammasi, shu motivatsiya bor, harakat qilyapmiz, xudo xolasa. Mana bu yil boshladim, to'g'risi 4 yil perirov uchuncha futbolist tashlab yuboradi, yana qaytaraman. O ağrılarda, o kalarda taşı var abi. Şuna bak. Bizde en katta muamma şu. En katta çünkü siz vakti gördü oynayız mı? Lokomotifte oynayız mı? Nasafta oynayız mı? Yok bizi kullandı. Brontas'ta ona kayın. Şu Nasafta yani daha az hani birincisi de bu gende ya. Şu fazlaki Musayif ile birle oynadım. Turan'da. Ayta bir verdiler. Daha Nasaf bu şiddet yaxşı ışkıyan. Fazlagan komandasiga chunki klubida bor ekan, fazlagan klubida shu doktor bor ekan, davolar ekan, o'zi operatsiya qilar ekan, klubda operatsiya qilyapti. Davolab azoni tiklab o'sha yerda 3 oy yurdi operatsiyadan keyin tiklandi, ular bu yoqqa faqat shu fizitsiya anaqa bergan, jo'natib yuborishdi, tayyor qilib olgan, jo'natib yuborishdi. Bizda unaqa narsa bironta klubda yo'q, lajim butun futbolimizda yo'q. Shu Bahodir Jalolovni ham Olimpiyada ketishidan oldin 2-3 oy oldin o'zim anaqaga bordim, zadni mishsam sal tortib olgandim. Zdoroviya FSM degan klinika bor Oybekda, hozir ko'chib o'sha yerga bordim-da, Bahodir Jalolov keldi. Bahodir Jalolov jahon chempioni, o'ziga yarasha urug'ini bor, boksyor bola, kelib o'sha bola o'sha yerda o'chirta olmay ketdi o'ziga. Eng zo'r masalan faxrlanib yurganimiz hozir masalan O'zbekiston dunyoga tanitib qo'ygan bola o'chirta olmay ketdi, mana o'sha yerda ko'rdim. Bor o'chirib so'radi yo'q. Uni Bahodir Jalolov ishi emas deb o'ylayman. Chunki o'sha federatsiyadagilar masalan borib tashkillashtirib, u faqat borib o'ziga tushish kerak, uni qashlarni shug'ullanish kerak emas deb o'ylayman. Endi Urvinni ko'ravering, Bahodir Jalolov shunaqa bo'lyapti. Shu Tavrevadze keldi o'sha paytda gaplashib turardik ko'p. Nimaga sen bunaqa cho'zilib ketdi? 6 oyda chiqishim kerak, 1 yil bo'lyapti, chiqqanim yo'q. Keyin Laslo Yamburga yuborishdi. Laslo, seni istoring qani deyapti menga. Anaqa tarixing kasallik, tarixing qani deya. Men uni hech narsa bilmayman. Chet elda shunaqa masalan travmasi u yozishadi, masalan 2 haftadan keyin chiqadi, 3 haftadan keyin chiqadi, tashxis qo'yishdi, 1 oydan keyin chiqadi. Ular kunma-kun, soatma-soat futbolistni hamma tomonlama tekshirib chiqarishadi. Bizda unaqa narsa yo'q. Eng katta muammo shu federatsiyadan shu anaqalarni iltimos qilaman, shu narsaga e'tibor berishsa. Klublarga kerak bo'lsa, anaqa qilish kerak. Shu klublardan tashab qo'ymaslik kerak. Bizda anaqa bor, sug'urta qilish kerakmi? Masalan, futbolistlarni klublardan shu travmaga alohida sug'urta olish kerak deb o'ylayman. Sug'urta uchun pul olish kerak. Shu futbolistga iloji 100 million ajratish kerak bo'lsa, shu bog'rib qayta bo'lsa ham operatsiyasini qilgandan keyin reabilitatsiyasiga ham jo'natish kerak. Tur berish kerak futbolist. Ko'pchilik aytadi, masalan, futbolist oyliklar chiqib ketdi, futbolist bunaqa olar ekan, bunaqa olar ekan. Mana menda oddiy misol. Bitta travma olsangiz, o'zingiz qilasiz hamma yo'q. O'zingiz yugurasiz, o'zingiz qilasiz. Mana shu 4 yil yurmagan bo'lardim agar bizda shunaqa narsa bo'lganda. Ya formaga tushishingiz qanaqa muammo? Shu Sidiqovlar ham qanaqa formaga kirdi, qanaqa zo'r o'ynadi-da. Kerak bo'lsa o'sha Osiyo chempionatlarida zo'r o'ynagan bola mana hozir o'sha formasiga u darajada emas. Nimaga? U formaga tushish uchun ham qiynalib yotdi. Zlatan Ibrahimovich o'sha paytda men bilan bir xil travma olgan. 39 38 yoshda edi. Ikki tomonlama ketgan. 7 oydan keyin chiqdi. Men yosh bola bo'lganman, u paytda 23 yosh bo'lganman. 23 yosh bola bo'lganman, men chiqa olmadim to'g'ri. Mendan keyin nechtasi bo'lib ketdi. Shuning uchun bizda 0 darajada jahon chempionatini orzu qilmasak ham bo'lar edi, naqa tashlanglar bilan. Любой bo'yicha, Superliga bo'yicha ham, boshqa bo'yicha ham bizda 30 darajada past anaqasi bolalar oyligini ololmay yuradimi, so'rab, yozib, chizib, o'zi arzimagan pul oladi to'g'risi. Unaqa katta pul olmaydi, paxtakor chiqqan pullar boshqa pullar, paxtakorda u pullar. Bizda biz stabilni beradigan 2-3 ta komanda shu bizda shunaqangi jarohat bo'yicha ham, boshqa bo'yicha ham bizda kuchli emas. Ukraina klubiga tushunmovchilik bo'lgan yoqda, men bormasimdan turib transfer devorishgan, u yoqda ham shu Turondagi erkin insonlar chiqarib yuborishgan. Transfer bo'ldi deb. U yoqda agent telefon qilgan, gaplashganman. Rokosan Kondrasanmi degan. U gaplashib ko'raman, bordim, gaplashdim. Ular ruxsat berishdi, faqat summa qanaqadir summa aytishdi. Agent, sen kelaver, men pulingni qilib beraman summangni dedi. Kontraktga dedi, menga kontraktga dedi, men bordim, borsam o'sha ruh jamoasiga dedi, borsam boshqa jamoaga bordi.
Nima gelsam, ular ertangi o'yini bor, men bu jamoada trenovka qilib turasan deyshti. Verishdi. Bordim, trenovka qilib turdim. Nima uchun ruh? Kim bilsam, ruh menga anaqa prosta trenovkaga degan ekan. Men ruhga u paytdan o'ta olmasdim, chunki men formada emasdim u paytda. Endi bu pandemiya bo'lib qoldi, dars chempionatimiz 2-3 ta tur bo'ldi, xolos, ko'p bo'lmadi. Shunaqa bo'ldi, Versga bordim, trenovka qildim. U yerda Yaya Turayni agenti bor ekan, qanaqadir hozir. Ism familiyasi esimda yo'q, o'shani o'yinchisi keladigan bo'lib qoldi. Unga atkazib berib bo'lmasa ham, 400 ta o'yinchisi bor ekan Ukrainada. Unga atkazib berdi degani, komanda o'yinchi ola olmaydi degan narsani. O'shani o'yinchisi kelib qoldi. Uni oladigan bo'ldi murabbiy bilan juda yaxshi atnashaydi. Endi pasport kopiya ham unga borib to'kishni o'sh kontrakt qilishga tayyor bo'lgan joyimizda shunaqa bo'ldi. Ular keyin qishda kelgin dedi. İşte hafsalam pir bo'ldi. Shu bitta jamoada bo'ldim. Shunaqa bo'ldi. Keyin shu birinchi ligaga qaytdim. O'sha yerda ham gap so'zlar ko'payib ketdi. O'ta olmadi, unaqa bunaqa dedi. Keyin boshqa jamoaga olib boraman, prosmotrga. Yo, bo'ldi, bormayman, chiqib ketdim. Qaytaman O'zbekistonga. Unaqa prosmotrga kelganim yo'q edi dedim. Endi agent bilan ham tushunmovchilik bo'ldi. U menga shu kontrakt degani, borib doktordan o'tasan dedi. Shu sen tizzangni eshitgan ekan. U yoqdan Maksim Shatskiy bilan Denis Ivankov anaqa qilgan ekan. Maslahat bergan ekan, yaxshi futbolist anaqa qilgan ekan. Yevropaga kim borish to'xlamaydi, bormi? Shuna tushunmovchilik bo'ldi. Shu tomonlama bo'ldi deyman, chunki u klub anaqasi treneri xolasan yaxshi, menda anaqa qilding degan gaplar bo'lgan. Shu muxlislarga futbolga tushsin, endi bilib-bilmasin har xil futbolistlarni ustidan anaqa qilishmasin. Ayniqsa kamiyatlarda gapirishadi-yu, uni bolasi ekan, buni bolasi ekan. Yaqindan Turon muxlislari degan anaqa bor, kanal bor Turon muxlislari. Ajoq bekor ketibdi deb 2-3 ta muxlis yozgan ketgan paytimda normal deydi, yaxshi o'ynab turib bekor ketibdi desa, bittasi uni oyligi katta edi-da deb yozgan. Tanishim aytyapti, screen qilib tashlayapti. Oyligi katta edi-da, slishkim deyapti. Oyligi yaxshi o'ynamasdi deyapti. Unaqa bilib-bilmasdan gapirib bo'lmaydi-da, bu yomon narsa. Har tomonlama din taraflama yomon narsa-ku, tuhmat-ku bu. Shunaqa gaplarni bilib-bilmasdan gapirishmasdan oldin bilishsin. Qanaqa olardi, qolganlarga nisbatan bo'lsa 10 baravar kam bo'lgandi, boshqa futbolchilarga nisbatan. O'shaning uchun ham muxlislarga shu futbolchilar ko'proq qadashga qolishlarini tushunishsin, hamma futbolchilardan emas. Futbolchilarga ham yaxshi sharoit qilib berishsa, xudo xolasa ularni o'zlari ko'rsatishadi. Shu rahbariyatdagilarga ham, shu katta futbol tepasida turganlarga ham iltimos qilardim, mana shu reabilitatsiya masalalarini ko'rib chiqishlarini. Sportsuz bugun Javohir Sohibovga minbar taqdim etdi. U bu imkoniyatdan qay darajada foydalandi, bizga noma'lum. Asosiysi, yillar o'tsa-da u aytgan so'zlar o'z qadrini yo'qotmasa kifoya. Hamma narsani borida qadrlang. Ko'rishguncha.